Umr bo'yi bitta velosiped ham ololmagansiz. Alam qilyaptimi? Agar o'g'il bola bo'lganingda nima qilishni o'zim bilardim. Afsuski, qizimsan-da. O'zi shunaqa. Odamlar hattoki o'z ota-onang ham yo'q bo'lsa bera olmaydi, bor bo'lsa ko'ra olmaydi. Tushunaman. Sen qiz o'zi kimligingni unutib qo'yibsan. Nima desanglar, do'ringlar. Muhimi, men o'z maqsadlarimga erishdim. Endi boyman, hamma narsam bor. Qanaqa qilib erishganim muhim emas, eng muhimi erishdim. Essiz, essiz. Seni shu umidda katta qilganmidik? Bor. Ket. Qaytib bu yerlarga qadamingni bosma. Haydamasangiz ham ketaman. O'zi hol ahvol so'ray deb kelgandim. Bunday olib qarasam noshukur ekansizlar, shuni ham bilmadinglar. Mayli, arzimas ekansizlar. Omadi. Siz shu qizni o'zim tuqqanmanmi?